Hammasi og'riqlar yo'q bo'lib ketdi. Hech narsa sezilmaydi. Shunday bo'ldi. Oyoqqa ham og'riq bor a? Meni belimdan og'riq. Faqat oyoq. Chap носки, chap oyog'imdan носки mni ham kiyolmayman, birov kiygizib qo'yadi. Enkayib o'tirib turib ololmayman. O'tirgan taqdirda o'tiramanki yerga. Bitta oyog'im cho'zib o'tirsam, og'riq bilinmaydi. Hozir turing. Hozir moshina ochib minaman deymanku, chap oyog'im ko'tarilmaydi. Yo'q. Asta uraman faqat. Вообще urmayman. U tarafdan yotsam bo'ladi. Mayli, любой tomondan. Belim og'riydi. Tamam. Bo'lsa 3 minut. Ko'ylakni kiyib bola. Bir yerda sen ko'ylak qilasan deb yuruvdim, bir kun kiysa, keyin ko'tarib kelib, arpaga ikkovi bilan borsa, Hamma siz boshingizni chapga, o'ngga qo'yib oling. Amma shu qiladi bir. Mayli, mayli, turing. Qo'yadi-ku. Qo'yib yubordi? Ha, bekor qo'yib yuboribdi-da. O'tib aytmang, bormagan joyim qolmay. Xudoga shukr. Yana bir ko'rsatsang, hamma yaxshi ketasan. Birdan o'tiring, mana bundan keyin. Birdan o'tirib oling. Tizanib. Oyoq qaytdi, narsa uzoqqa. Sizga tizzaga mana bunday o'tirish sizga bir orzuday bo'lib qolganda oxirgi necha yildan beri. Qani, oyog'imni yig'ib olamanmikan? Qiyin kechadi. U tayinli og'riq yo'q. Siz hozir qo'rquvingiz vohimalik ko'rinyapti ana bu. Bizaga og'riq, kuchli og'riq ko'rsatyapsiz, lekin katta og'riq yo'q hozir deyapman. Aytganingizda unashib qolaman. Yo'q. Yaxshimi? Iloyim yaxshi bo'ling. Qayerlarga? Kosonga bordim dedingiz. Koson bordim, Surxondaryo bordim, Dehqonobod bordim, Kitob bordim. Ha, butun Qashqadaryo, Surxondaryo kelgansiz.